Assalomu alaykum, hammangizga universal oshxonaga xush kelibsizlar. Bugun sizlar bilan juda ham yumshoq, mazali hamda og'izda eriydigan keks yoki pirog tayyorlaymiz. Juda ham mazali. Kesilishi ham oson, juda ham yumshoq chiqadi. Ko'p masalliq ketmaydi. Birinchi idishimizga 2 ta tuxum solamiz. Blenderda foydalandim. 1 osh qoshiq uksus, 9% li 1 choy qoshiq vanilin shakari. Og'zini yopib, blenderda aylantiramiz 2 minut. Blender yo'lab, mikserda qilishlari mumkin bemalol. 1 stakan shakar solamiz. Yaxshilab 3 minutcha ko'pirtiramiz. Endi o'simli yog' solamiz 200 ml. Buni ham yaxshilab aylantiramiz. 1 stakan sut, stakanim 250 ml, ozgina tuz, 50 gram yumshoq sariyog'. Buni ham yaxshilab 2-3 minut aylantiramiz. Albatta blender yoki mikser bo'lmasa, vinchida ham qilishingiz mumkin. Yarim stakan kraxmal, men kukuruz kraxmalini ishlatdim. 1,5-2 stakan un ketadi, juda to'ldirmasdan stakanimizni. Razrixitель 2 choy qoshig'ida solamiz. Yaxshilab elab-elab unimizni kraxmal bilan aralashtirib solamiz. Avval yarmini sovalamiz. Aralashtirib olib, ozgina yedirib olib, keyin qolgan unimizni solamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Ichida dumaloqlari qolib ketishi kerak emas. Xuddi shunaqa quyuq suv yog'lida xamir bo'lishi kerak. Endi qolpimizni olib, yaxshilab margarin yoki sariyog' bilan surib chiqamiz. Avval qo'limizda, keyin shotka yordamida surib chiqamiz. Chunki qo'lda yaxshi surilmaydi oxirigacha. Endi tayyor xamirimizni qolpimizga tekislab quyib olamiz hammasini. Bir 180 gradusda 1 soat pishiramiz. Mana keksimiz tayyor, juda ham chiroyli, xushbo'y va mazali chiqadi, hamda juda ham yumshoq. Ozgina sovutib qolipida, qolpimiz ozgina sovigandan keyin ustiga lagan yopib keksimizni ag'darib olamiz. Ko'rib turganingizdek, mana keksimiz bir xil rangda qizarib, chiroyli bo'lib pishadi. Qolipga ham hech qanaqa yopishmaydi, ko'rib turganingizdek. Juda ham mazali, yumshoq. Qo'l bilan ushaganda ham o'zi yumshoqligi juda ham bilinib turadi. Kesilishi ham oson. Hammangizga bu keksni tayyorlab ko'rishingizni tavsiya qilaman. Oson va mazali, hammani uyda masalliqlar topiladi. Mana kesilgandek holati, ichlari pishib chiqqan hammasi yumshoqqina, ranglari ham bir xilda chiqadi. Ko'rganingizdek, qoshiq yoki vilkada kesish ham oson, xuddi tortga o'xshab, bo'linib-bo'linib tezda kesiladi. Yoqimli ishtaha hammangizga tayyorlab ko'ringlar, fikr-mulohazalaringizni yozib qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog'-salomat bo'linglar.